Hududlar infratuzilmasi, ta'lim maskanlari, tibbiyot muassasalari, xizmat ko'rsatish obyektlari, yo'llar holatini o'rganish va aniqlangan kamchiliklarni tezkor bartaraf qilish. Joriy yil boshidan bu yo'nalishdagi ishlar yanada jadallashdi. Avvalo asosiy e'tibor sharoiti og'ir chekka hududlardagi odamlarning turmush farovonligini ta'minlashga qaratilmoqda. Surxondaryo viloyatidagi amaliy tadbirlar misolida mavzuni davom ettiramiz. Surxondaryo viloyatida ham iqtisodiy ijtimoiy ahvoli nisbatan og'ir hudud sifatida tanlab olingan 195 ta mahalla qiyofasini yangilash borasidagi amaliy ishlar allaqachon boshlab yuborilgan. Prezident xalq qabulxonalari, sektorlar yagona kuch sifatida birlashib, ichki yo'llarni ta'mirlash, ichimlik suvi, elektr energiyasi, gaz ta'minotini yaxshilash, alqissa har bir inson, har bir oila hayoti bilan bog'liq bu masalalarni hal qilish uchun bor kuch imkoniyatni safarbar qilmoqda. Bu bunyodkorlik harakati Termiz shahridagi ko'p millatli Pattakesar mahallasini qamrab oldi. 2 yil oldin Termiz tumanidan Termiz shahri tasarrufiga o'tkazilgan Pattakesarda ham ichki yo'llar anchayin abbor bo'lib qolgan edi. O'rganishlar davomida Pattakesarlik hakim Annayev mas'ullardan birinchi navbatda shu masalani hal qilib berishni so'radi va murojaatidan ko'p o'tmay bu borada amaliy ishlar boshlab yuborildi. Qisqa muddatda mahallaning 4 kilometr loy yo'llariga tosh shag'al yotqizildi va bu ishlar ishchil davom ettirilmoqda. Yozga chang odamlar o'tira olmas edi. Qishga bo'lsa loy tizaga davr keladigan shu. Mana bugunga kelib muammomiz yechim bo'lib tosh to'kilyapti. Mahalladagi ariq zovurlar qazilib tozalandi. Eskirgan simyog'ochlari beton ustunlarga almashtirildi. Bo'sh turgan maydonda bolalar maydonchasi barpo qilinib, workoutlar o'rnatilmoqda. Qisqa vaqtda 10 ming tub mevali manzarali daraxt ko'chatlari ham ekildi. Mahalladagi yana bir o'tkir muammo ishsizlik masalasi edi. Hududda mehnat yarmarkasi tashkil etildi va unda viloyatdagi korxona tashkilotlar pattakesarliklarga 300dan ortiq bo'sh ish o'rinlarini taklif qilishdi. Shahar obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish korxonasiga ishga joylashdim. Menga ish vaqti va oyliklari ma'qul tushdi. Pattakesarda shu vaqtgacha oilaviy poliklinika yo'q edi. Mahalla hududidagi qarovsiz turgan bino ta'mirlanib, qisqa muddatda Termiz shahridagi 5-inchi sonli oilaviy poliklinikasining shaxobchasiga aylantirildi. Muassasa zamonaviy tashxislash va laboratoriya tibbiy uskunalari bilan jihozlandi. Poliklinika shaxobchasining ochilish tadbirida bugun barcha sa'y-harakat inson qadri uchun ekani, xalq bilan muloqot qilish, odamlarning real muammolarini hal qilish bugun har bir rahbar faoliyatining pirovard maqsadi ekani ta'kidlandi. Bu kabi amaliy ishlar Qiziriq tumanidagi Qorasuv, Bandixon tumanidagi Farovon, Muzrabot tumanidagi Tong yulduzi, Angor tumanidagi Yuqori Xo'jaqiya mahallalarida ham amalga oshirilyapti. Qisqa muddatda Qiziriq tumanidagi Qorasuv va Bandixon tumanidagi Farovon mahallalarida 6 kilometrdan ziyod ichki yo'llarga tosh shag'al to'kildi. Islohotlarni televizorda ko'raverardik. Qani bizning mahallaga ham shunday kelarmikan, islohot bo'larmikan, mahallamiz obod bo'larmikan deb o'ylab yurardik. Mana shu bugun shu amalga oshyapti. Bir-biriga uyg'un bu bunyodkorlik harakati natijasida Qiziriq tumanidagi Qorasuv mahallasida ham 50 qatnovga mo'ljallangan tibbiyot muassasasi foydalanishga topshirildi. Va shu kuni mahalla aholisi bepul tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Mana shu QVP 20-25 yil oldin qurilgan edi. Bütün sharoitlari og'ir qishlog'imizdan xalqi bir analiz ishini rayon markaziga borishga to'g'ri kelardi. Mana hozir avariyagarchiliklar endi barham topadi. Yuqori Xo'jaqiya mahallasi Angor tumanidagi og'ir hudud sifatida ro'yxatga olingan 6 ta mahalladan biri. Shu massivdagi 18 kilometr ichki xo'jalik yo'llarining 9 kilometr qismi notekis va tuproqdan iborat. Tabiiyki, bu yo'l yog'ingarchilik payti loy, yilning boshqa mavsumida esa chang bo'lishi mahalliy aholining haqli e'tiroziga sabab bo'lardi. O'tgan 2021 yilda yo'lning ushbu qismini ta'mirlash uchun 4 kilometr masofaga tosh shag'al yotqizilgan edi. Qolgan 5 kilometr masofani tekislab, joriy yilda shag'al yotqizish rejalashtirilgan edi. Shu kuni ana shu ezgu ish nihoyasiga yetkazildi. Muzrabot tumanida esa 10 ta mahalla ijtimoiy iqtisodiy jihatdan og'ir hudud sifatida ro'yxatga olingan. Ular qatorida bo'lgan Tong yulduzi mahallasi ham erta tongdan obodonlashtirish tadbirlari boshlandi. Mahallada arzonlashtirilgan oziq-ovqat hamda mehnat yarmarkalari tashkil etildi. Aholiga chuqurlashtirilgan xizmatlar ko'rsatildi. 25 ta xonadonga 2000 boshdan ortiq tovuq tarqatildi. 1 kilometrdan ortiq yo'l tekislanib, tosh shag'al to'kildi. Eski simyog'ochlar esa yangi beton ustunlarga almashtirildi. Aytish kerakki, joriy yil boshidan mazkur tumanda ham mavjud 37 ta mahallada hokim yordamchilari ish boshladi.
katlı neticesinde 30 hanadan parranda alıştı. Taklifini bildirdi. Ondan taşkarı dekhançılıkka kızıkkan fukarlarımızga sabzavat turları boyunca uruhlarını yetkazıp verip onu erten günde ekspert kılışkayım yardım kılamız. O'rni kelganda ijtimoiy iqtisodiy sharoiti nisbatan og'ir mazkur hududlarda ish boshlagan hokim yordamchilari faoliyatiga ham bir nazar solsak. Termiz shahridagi Pattakesar mahallasida ish boshlagan hokim yordamchisi Jurabek Mo'minovning mahalla ahli nomidan prezidentning viloyatdagi xalq qabulxonasi viloyat va shahar hokimliklariga qilgan murojaati evaziga mahalla ahlining oldida yuzi yorug' bo'ldi. Haqli e'tirozlarni viloyat shahar hokimliklariga prezident viloyatdagi xalq qabulxonasiga yetkazdim va ularni amaliy yordam bilan 5 kun o'tib toshshag'al aralashmalari bilan yo'llarni sifatli holatga keltirish tadbiri boshlandi. Amalga oshirilgan ishlar natijasida tushundimki, biz faqat shu xalqni dardi bilan, o'y fikrlari bilan va shularni g'am bilan yashashimiz kerak ekan. Qiziriq tumani Rabatak mahallasidagi hokim yordamchisi Naqijon Alisherov 5130 nafardan ortiq aholi istiqomat qilayotgan mahallada ijtimoiy-iqtisodiy holatni o'rganish ishlariga kirishdi. Xonadon bay o'rganish jarayonida esa axborot texnologiyalarining imkoniyatlaridan samarali foydalanmoqda. Bu programma bu hokim yordamchisiga juda asqotadi. Har bitta borgan xonadonimizda rasm mavjudda. Xonadon ichiga kirib, o'rganish jarayonida rasmlar bilan joylashtirganimiz bizga juda zo'r bir qulaylik keltirdi. Muammolar, kamchiliklarni ham kiritib boramiz. Murojaatlar asosida mahallalar qiyofasi va ijtimoiy muhitni yaxshilash borasidagi amaliy ishlar katta kuch-g'ayrat bilan davom ettirilmoqda.